Mana hozir assalomu alaykum. Tanish bilish do'stlar. Mana biz hozir Yashil bozordamiz. Narsalarni ko'rib chiqyapmiz. Ha. Kameralar, manalar. Mana. Ana unisi ham yonayotgan bo'lganda zo'r bo'lardi. Mana bu yerda. Ha. Ha. Yonmaydi ekanda. Tepaga chiloqchin qo'yadigan. Tushmaymizmi? 85 so'm materialni ham mana mashinani o'ylab qilaman degani yo'q. Ha. O'shanga 80 mana kimga berib, kimga berib o'tdi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 85 bo'lsa oladi. Zo'r, zo'r, zo'r. Kanistrini olib kelib bersam sotib olsangiz bo'lardi ekan, e? Anaqa yo'qmi? Kerosinka pirimiz bo'lardi-yu. Latonoviy. Ana shundan yo'q-da. Ichkarida? Ha, bo'ldi. Bo'pti. Bu светильник qancha светильник? Kranga ulaganmidi? Светильник. 30 mingga berib yuboramiz. 30 Ano ali ali men qolibdi. 20 mingdan beraman deyapti hozir. Mana uni tagi ham yonadi, mana shishadagi. Moni? Tagi ham yonadi, ikkita alo pozitsiya. Qanaqa u lampochka, led lampochka ham yonaveradimikin? Ha, shu lampochka bo'ladi. Ha, kamera nechi pul kamera? Panasonicmi nechi u? 100 ming kami bor. Batareyasi yo'q. Batareyasi yo'q, batareya akkumulyatordir. O'sha akkumulyatori. Ha. Bo'pti, yaxshi. Rahmat. Zo'r. Rahmat, savdoyingizni bersin. Mana bu zapchastlar, mashina bozor, kardanlar. Kardan nechi pul kardan? 150? Oho, olib kel, sotib yuborsam bo'lar ekan men ham. Kardan. Torpeda yo'q ekan, torpeda bo'lganda 07 torpedasi yo'q ekanda. Kir mashina. Барахолка.